Bir kuni Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamga xabar kelib qoldi. Suyukli va mehribon qizingiz Fotima kasal bo'lib qolibdilar. Sizni chaqiryaptilar dedi. Fotima kasal bo'libdimi? Tezda borib ko'ray dedilar. Shoshildilar qizi qoshiga. Fotimaning uylariga borib eshikni taqillatdilar. Ichkaridan Fotima onamiz kim u dedilar. Men Muhammad sallallohu alayhi vasallam bo'laman, qizim, kirishga ijozat berasizmi dedilar. Qizini qoshiga kirishga ijozat so'rayaptilar. Ichkarida turgan Fotima onamiz hozir otajon ozgina kutib tursinlar dedi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam kutib turdilar. Rasulimiz bir oz kutib turdilarda ikkinchi marta taqillatdilar. Yana ichkaridan kim dedilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'laman, qizim sizni kasal deb ko'rgani kelgan edim, ijozat bormi kirishga dedilar. Fotima onamiz ozgina kutib turing otajon dedilar. Yana bir muddat kutdilar. Endi uchinchi marta taqillatgandan keyin ijozat bo'lmasa qaytib ketishlari kerak. Uchinchi marta taqillatdilar. Yana kim degan ovoz eshitildi. Men otangizman dedilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xotaman nabiyman. Kirishga ijozat berasizmi yo qaytib ketaymi dedilar. Ichkaridan hech qanday gap so'z bo'lmadi-da, Fotima onamizni o'xtin-o'xtin yig'laganlari eshitildi. Hayratlangan Rasululloh, qizim, nima bo'ldi? Nega yig'layapsiz dedilar. Otajon, ey Rasulim, sizni kutkizib qo'ydim, uzr so'rayman. Ustimga kiygani libosim bor-u, boshimga narsa topa olmasdan yig'layapman dedi. Sizni kirgiza olmayapman. Rasulullohni qizini yashash sharoitini bir ko'ring azizlar. Tasavvur qiling, butun dunyoda nurga to'ldirgan zotning qizlari uyda o'tirib ustilariga libos topib, boshiga ro'mol topa olmayapti-ya. Rasulimiz, mayli qizim, ruxsat bering, men kiray, otangizman dedilar. Ruxsat berdilar. Qizlari o'ranib yotibdilar. Ranglari sarg'ayib qopti. Boshlarini silab, ko'zimning qarosi qizim, kasal bo'ldingizmi? Ranglaringiz zafaron dedilar. Otajonim, qiblagohim, ey Rasulim sallallohu alayhi vasallam, siz meni Hazrati Aliga turmushga berganingizda Ali nimani olib kelsa yeng, olib kelmasa sabr qiling degan edingiz. Sabr qilib keldim, lekin bugun men yolg'onchi ona bo'lib qolishlikdan qo'rqib sizni chaqirdim, ey zoti va barakot. Nabiralaringiz qorni ochlikdan juda yig'lashga o'tdilar, chunki bir hafta bo'ldi non yo'q uyimizda dedi. Yemish yo'q. Ular yig'layotgandilar. Hozir bobangiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga odam yuboraman, bizga ovqat olib keladilar degandim. Ular xursand bo'lib uxlab qoldilar dedi. Qarasalar nabiralari bir-birlarini quchoqlab shiringina bo'lib uxlab yotardilar. Rasulimizning muborak ko'zlariga yosh keldi. Ey qizim, jonon qizim, ko'zimning qarosi qizim, bir hafta bo'ldimi non yemaganingizga? Ha shunday otajon, mana bizga 15 kun bo'ldi nonni ta'mini esdan chiqargan.